Prezident Shavkat Mirziyoyev pandemiya sharoitida oylik maosh va daromadlardan mahrum bo'lgan aholi qatlamlariga pul tarqatish haqidagi chaqiriq va takliflarni rad etgan. Prezidentning dushanba kuni o'tgan video selektor yig'ilishida aytishicha, xalqqa pul tarqatish bu oson yo'l, ammo uning oqibatlarini bashorat qilib bo'lmaydi. Bu prezidentning ishonishicha korrupsiya hollariga ham olib kelishi mumkin ekan. Avvaliga prezident Mirziyoyevning so'zlariga yana bir bor quloq tutsak. Rahbarlantirish uchun pul tarqatish oson yo'l, lekin ertaga buning oqibatda nimalarga olib kelishini hali biron bir iqtisodchi bashorat qila olmayapti. Bu borada korrupsiya illati avj olish ehtimoli ham yuqori. Shuning uchun biz xalqimizning tarixiy va ma'naviy qadriyatlarini, jumladan mehr, saxovat, oqibat va himmat, o'zgalarga hamisha yordam qo'lini cho'zish, topganni o'zgalar bilan baham ko'rish kabi yuksak fazilatlarni inobatga olgan holda saxovat va ko'mak umumxalq harakatini e'lon qilsak, o'ylaymanki, butun xalqimiz bu tashabbusni qo'llab-quvvatlaydi. Demak, prezident Mirziyoyevning so'zlariga ko'ra, aholiga to'g'ridan-to'g'ri moddiy yordam o'rniga saxovat va ko'mak umumxalq harakati tashkil etiladi va ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamni qo'llab-quvvatlash mahalliy tadbirkorlar zimmasiga yuklatiladi. Buning evaziga davlat rahbari tadbirkorlarga har tomonlama qo'llab-quvvatlov va imtiyozlar va'da qilmoqda. Butun dunyoda pandemiya davridagi tajribaga qaraladigan bo'lsa, hukumatlar o'rta va kichik biznesni, shuningdek, o'z-o'zini band qilgan aholini qo'llab-quvvatlash uchun millionlab va milliardlab dollar mablag'lar ajratayotganini ko'rishimiz mumkin. Ammo ayrim iqtisodchilar, masalan, Toshkentlik tadbirkor va mustaqil iqtisodchi Abdulla Abduqodirov, prezidentning birinchi navbatda chaqirig'i yaqin-yaqingacha O'zbekistonda konvertatsiyaning yopiqligidan foyda ko'rib kelgan yirik korxonalar hamda mamlakat bozorida bozor iqtisodiyotiga xos bo'lmagan imtiyozlardan foydalanib kelgan monopoliyachilarga qaratilgan deb hisoblaydi. Iqtisodchining Facebook'dagi sahifasida yozishicha, hozirda xalqning ana shu pullarini xalqqa qaytarish vaqti kelgan. Men Abdulla Abduqodirovni suhbatga tortdim va nima uchun, demak, O'zbekistonda xalqqa yordam berish vazifasi aynan yirik biznes va monopoliyachilar zimmasiga yuklanmoqda deb ishonasiz, deb so'radim. Albatta, xayriya doim ixtiyoriy bo'lib kelgan. Shunday, albatta, bugungi kunda bu majburiy bo'lib qoladi degan xavf-xatar ham bo'lishi mumkin. Lekin bitta narsani ishdan chiqarish kerak emas. 3 yil davomida turli qarorlar bilan, Vazirlar Mahkamasining prezident qarorlari bilan ba'zi bir sohalarga, ba'zi bir korxonalarga juda yaxshi iqtisodiy sharoit yaratib berildi. Ya'ni agar shu korxonalar bano bir ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan bo'lsa, shu turdagi mahsulotlarga turli bojxona to'lovlari, aktsizlar va qo'shilgan qiymat solig'i kiritildi. Ya'ni chetdan kiradigan mahsulotlar uchun raqobat keskin kamaytirildi. Ikkinchidan, bu korxonalarga turli haligi infrastrukturaga ulash sohasida resurs to'lovlaridan foydalanish, va resurs to'lovlarini amalga oshirish sohalarida turli imtiyozlar berildi. Ya'ni davlat bu korxonalarga bir unikal bir sharoit yaratib berdi. O'ziga xos bir sharoit yaratib berdi. Demak, bu qandaydir davlat bilan xususiy korxonalar o'rtasidagi bir sulh degan narsani tushunishimiz mumkin. Sulh ikki tomonlama bo'ladi. Faqatgina bir tomonlama bo'lmaydi. Davlat faqatgina sharoit yaratib berib qolmaydi. Buni qayta so'raydi ham deb o'ylash kerak. Chunki mana bugun xalqqa yordam berish uchun shu sharoit keldi va katta yirik korxonalar mana shu turli qarorlardan bevosita manfaatdor bo'lgan korxonalar, mana monopolistik xususiyatga ega bo'lgan korxonalar, o'ylaymanki, mana shu berilgan imtiyozlarga miqdorida qayta bir xalqqa bir yordam berish vaqti keldi. Ammo Abdulla aka, O'zbekistondagi tajribaga qaraladigan bo'lsa, davlatning juda ko'p loyihalari tadbirkorlar hisobidan, o'sha fermerlar hisobidan amalga oshirib kelinganini ko'rishimiz mumkin. Yaqin o'tmishda. Bu loyiha ham hozirda qiyin ahvolda turgan o'rta yoki kichik biznes yoki fermerning bo'yniga qo'yilmasligiga kafolat bormi qandaydir? Bu degani albatta kichik va o'rta biznesga mahalliy hokimiyat tomonidan tasdiq butunlay o'tkazilmaydi degan fikr emas. Menimcha, baribir joylarda
bu yuqorida qabul qilingan qarorni ijrosida turli o'zgarishlar bo'ladi, turli harakatlar bo'ladi, chunki har xil ijrochini vaziyatni tushunish darajasi, vaziyatda kim qanday rollarni bajarayotganini to'g'ri baholash va shunga qarab ish yuritish har bir ijrochining malakasi va siyosatni, iqtisodiyotni tushunishiga bog'liq bo'lib qoladi. Lekin meni baribir umidim shundaki, joylarda, turli tumanlarda, viloyat darajasida, shaharlarda komissiyalar tuziladi. Bu komissiyalarda o'sha to'rtlikdan tashqari boshqa faollar ham qatnashadi. Men o'ylaymanki, oxir oqibatda bir umumiy jamoa fikri kelib chiqib, to'g'ri qarorlar qabul qilinadi va kichik va o'rta biznesga unda katta ta'sir bo'lmaydi. Boyaga aytganimda ta'sir bo'lgan taqdirda bugungi kunda kichik va o'rta biznesni haligi unaqacha jamg'armaga katta pullar ajratib beradigan imkoniyati yo'q deb o'ylayman. Xalqimizda bir yaxshi gap bor. Tuyani shamol uchursa, echkini osmonda ko'r degan. Bugungi kunda shu tuyani uchiradigan shamol bo'lib turibdi. Echkilar haqida gapirmasak ham bo'ladi. Nega davlat to'g'ridan to'g'ri yordam berish mumkin emas? Nega tadbirkor vositasida berilish kerak bu yordam? Davlat albatta o'zini oltin zaxira mablag'laridan, shu ijtimoiy taraqqiyot fondidan foydalanishi mumkin edi, davlat byudjetidan foydalanish mumkin edi. Oxir oqibatda pulni emissiya qildirib turib bo'lsa ham xalqqa to'g'ridan to'g'ri yordam berishi mumkin edi. Menimcha xalqaro vaziyatdan yana bir bor kelib chiqqan holda va ichki vaziyatda hali bizda juda katta bir strukturaviy o'zgarishlar amalga oshmadi, yomon o'zgarishlar amalga oshmadi degan umidda hozircha tadbirkorlardan yordam so'rab turibdiki, o'sha zaxiralar, o'sha davlat byudjeti fondlari bizga oxirgi umid vositasi bo'lib qolsin va shuni ishlatishga to'g'ri kelmasin. Chunki juda umid qilaman, chunki albatta davlat byudjeti avvaldan ko'rib chiqilgan, uni har tomonidan o'ylanib bir nechta yo'nalishlarda uni ishlatish nazarda tutilgan. Endi hozir 1-2 kvartalga mo'ljallangan yo'nalishlar qaytadan ko'rib chiqib 3-4 kvartallarga o'tkazildi. Bir nechta byudjet xarajatlari umuman qisqartirildi, davlat xarajatlari qisqartirildi. Lekin baribir nimadir havoda shunday bir fikr yuribdiki, hali eng og'ir kunlar oldinda va ularni yengish uchun bizni qo'limizdagi barcha resurslar kerak bo'lib qolishi mumkin. Shu fikrni hech qachon esdan chiqarish kerak emas, chunki rostdan ham xalqaro sharoit juda ham og'ir, ayniqsa bizni amaldagi turli partner mamlakatlarimiz, buni Rossiya Federatsiyasi, Turkiya misolida aytishimiz mumkin. Qolaversa Xitoy ham to'laqonli hali o'ziga oyoqqa turgani yo'q. Eng yomon tomoni bugungi kunda Amerika Qo'shma Shtatlarida ham siyosiy sharoit yaxshi emas. Bu siyosiy qarama-qarshilik nima bilan tugaydi? Nima oqibatlarga olib keladi? Amerika bilan Xitoy o'rtasidagi qarama-qarshiliklar nimaga olib keladi degan savollarga hali aniq javob yo'q. Shuning uchun bunday noaniqliklarda qo'lingizdagi bor resurslarni ishlatib qo'yib, ertaga yana kimgadir qaram bo'lib qolish eng yaxshi taktika emas. Menimcha iqtisodiy taktika jihatidan bugungi kunda qo'limizdagi resurslarni biroz ushlab turgan ma'qulroq. Boshqa davlatlarda, masalan Angliyada ham davlat aksincha o'rta va kichik biznesning oylik va daromadlarini to'lab beryapti. O'zbekistonda ham shunday qilinishi kerak deb o'ylamaysizmi? Mana prezident aytayaptiki, axir zaxiralar yetarli deb. O'ylaymanki, baribir bu saxovat va ko'mak jamg'armasi bilan mamlakatimiz iqtisodida oldida turgan muammolar baribir hal bo'lmaydi. Umuman boyaga aytganimdek, 4.5-5 million aholiga birdaniga moddiy yordam berish bir necha vaqt davomida bunday amalga oshirishiga meni ko'zim yetmaydi. Baribir oxir oqibat davlatning markazlashtirilgan fondlaridan foydalanishga majbur bo'lamiz. O'sha qanday zaxiralar bo'lsa, o'shalarni bir qismini ishlatishga biz majbur bo'lamiz. Agar shu kun amalga oshsa, shu kun kelsa, meni fikrim
birinchi navbatda kichik va o'rta biznesdagi korxonalarga iqtisodiy yordam berish kerak. Bu iqtisodiy yordam foizsiz aboratnomalarni to'ldirish uchun kreditlar shaklida bo'lishi mumkin. Bu kreditlarni kichik va o'rta biznes vakillari olib, o'zini aboratnomalariga, ya'ni birinchi navbatda oyliklarni to'lashga, ikkinchi navbatda O'zbekistonning boshqona hududiga boshqonasiga kelgan turli tovarlarni boshqonadan olib chiqib ketishga va ishlab chiqarishni qayta tiklashga qaratadi va o'ylaymanki, shu orqali sekin-sekin ishlab chiqarish yuziga kelib, tiklanib va iqtisodiyotimiz sekin-sekin oyoqqa turib oladi. Albatta, bu to'g'ridan-to'g'ri xalqqa beriladigan yordamni chetga surib qo'ymaydi. Lekin agar navbat haqida gapiriladigan bo'lsa, menimcha iqtisodiy xalqqa beriladigan iqtisodiy yordamni korxonalarga beriladigan iqtisodiy yordam bilan prioritetini ko'radigan bo'lsak, birinchi korxonalardan boshlash kerak. Xalqqa shu orqali iqtisodiyotni jonlantirib turib, keyin ikkinchi navbatda, ya'ni bir hafta surat orasida, bir ikki hafta muddat orasida xalqqa beriladigan yordam berilishi kerak. Bunda albatta turli kanallardan foydalanish kerak. Birinchi navbatda birjada navbatda turgan va birjada hisobda bo'lgan kishilarga to'g'ridan-to'g'ri yordam berish masalasi to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman. Prezident yana bir muhim jihatni aytdi, ya'ni xalqqa pul tarqatish bu oson yo'l, ammo u demak korrupsiyaga olib kelishi mumkin degan gapni aytdi-da. O'tgan 30 yil mobaynida deylik, O'zbekistonda xalqqa pul tarqatilayotganmidiki, korrupsiya gullab yashnadi. Abdulla aka, agar saxovat va ko'mak jamg'armasini tuzish g'oyasi mamlakatda va xalqaro bozorda bo'lib turgan voqealarni, omillarni inobatga olib, chuqur o'ylanib qilinmagan ish bo'lsa, bu juda katta tavakkalga ega. Chunki xalq prezidentimizdan, Vazirlar Mahkamasidan to'g'ridan-to'g'ri bir yordamni kutib turgan sharoitida bu yordamni amalga oshirmay bir oldinga siljishimiz juda qiyin bo'lsa kerak deb o'ylayman. Agar bu faqatgina shu 5-6 hokimlarning fikri va ularni hayotdan uzoqligini ko'rsatib qo'yishi bir fikr bo'lsa, unda bilmadim, bu yog'i qanday bo'ladi. Baribir ertami kechmi shu xalqqa to'g'ridan-to'g'ri byudjet hisobidan va boshqa jamg'armalar hisobidan yordam berish masalasi qayta ko'riladi.